Assalomu alaykum qadirdonlar. Omonmisizlar? Hop. Menga bir videoyimda shu takograf kart haqida va mashinka haqida gapirgan edim. Bunga bir ikkita yaqinlarim so'rashdi, bu mashinka nima u? Mashinka demaymiz, apparat. Men blogger emasman va bloggerlikni da'vo qilmayman. Ve suhandan ham emasman ve hatalı bor albatta. İmkonga kadar Özbek dilini başka tilga aralaştırma, taza Özbek ana tilimde gapirishga harakat qilyapman. Hatalarım bo'lsa noto'g'ri tushunmaysizlar. Men blogger emasman. Fakat bu yaqinlarga ve ma'lumot izlaganlar uchun ma'lumot qo'yapman. Bugun şu furani kabinası, içki kabinasını tanıştırmoqchiman. Sababı şu mavzuda gap ketdi bir yakınımız, dostumuz bilen. Şundan keyin şu hatoyimni to'g'rilab ve ko'proq ma'lumot berishni loyiq deb bildim. Shuning uchun sizlarga hozir kabinanın içki ko'rinishini Irlandiyani Sligo degan shahardan ozgina chetroqdaman. Ya'ni 3,5 soatlik yo'l Dublingacha. Dublin poytaxti. Hop, Sligo bitta viloyat, bitta bir shahar. Shu shahardan ozgina chetroqda to'xtadim shu videoni qilish uchun. Hop. Mana boshladik. Hop, mana bu yerda kabinanın içki tomoni, mana bu rulu, bu Volvo, Volvo kompaniyasidan kelgan mashina. Hop, mana bu kaliti, bu pult, remont kontroli pulti va mana bu kaliti. Mana bu esa shu salarka quyadigan, salarkani ochadigan nimasi. Biz doim bazani ichida quyamiz. Shu shuni solamiz, o'zi biladiki mana shu mashinani qanaqadir bir signali bor. Shundan boshlasak, hop, bu kalit bilan yuradi. Stop start yo'q bunda. Osh. Doim yoqqaningizda o'zi elektronik tarzda hamma elektrlar boradi. Hop, mana bu yerdan shunaqangi pedali bor. Pedalni bossangiz, ruli pastga tushadi va ikkita pedalni yarim bossangiz shunda ruli ozgina tepasi bu boshqariladi. Mana o'zingizga xohlaganday moslab olasiz rulni. Hop. Mana bu yerda hozir kalitni yoqdik. Kilometr bu yerda kilometr yoziladi. Qancha yurganingiz va soat. Bu yerda benzinni AdBlue deyishadi. O'sha yoqilg'i qo'shiladi hozirgi kuchaytirib berish uchun motorni. Mana bu yerda salarka qancha ketganligi va bu yerda o'sha kilometr turadi va range. Mana bu yerda shu nima qilyapsiz? Ana shu mavzuda kelgan do'stimiz bilan kelgan mavzu takograf kart. Mana bu yerda o'sha biz aytgan apparat. Bu apparatni xo'sh biz hozir svitni yoqamiz. Mana bu yerda qo'shimcha svit bor, yoqib ko'rsatamiz. Qani ekan, mana bu svitni yoqdik. Mana bu yerga qo'yamiz, ko'rsatamiz. Tashqari yorug' bo'lgani uchun yaxshi ko'rinmaydi. Mana bu quyoshdan to'samiz. Mana bu yerda, mana bu o'sha kechagi biz gapirgan takograf kartni qabul qiladigan apparati, mashinkasi. Xo'sh, soat va nima ish qilyotgan? Bu yerda boshqa ish qilyapti degan ko'rsatma. Agar mana buni bossangiz, o'zgaradi bu, mana. Hozir dam olyapti yoki uxlagani ketdi degan ma'no. Agar buni bossangiz, bir nimani kutyapti, kutib turibdi. Xo'sh, mana shunda hozir bizda biz boshqa ish qilyaptik. Ya'ni bir nima kutmayaptik va uxlamayaptik, dam olmayaptik yoki uyga ketmadik. Mana shunga qo'yamiz. Va kartangizni doim chiqaza olasiz, bosib tursangiz o'zi chiqadi. Va chiqqan paytida mana familiyangiz chiqadi.